birinchisi salafiylarning xatosi nima debdilar salafiylarning to'g'risi nima shuni aytib beringki man sizga xatosini aytib beraman nima to'g'risi bor ularni ular kirgan joyda janjal ular kirgan joyda ixtilof ular kirgan joyda hech kim tushunmagan gap yuzaga chiqyapti faqat nima to'g'risi ularni ularni birortasini ko'rdingizmi shu namozga da'vat qilayotganini yoki ilmga da'vat qilayotgani qur'on hofiz bo'lishga da'vat qilayotgani borlari eyvalloh alloh taolo qabul qilsin u biz ham unga sherikmiz shu şu, shuni qilaylik lekin nimaga salafiyman degan odamlar bor joyda doim muammo bor o'zlaridan boshqa odamlarni nimaga adashgan deyishadi faqat ulargagina qo'shilishlikni to'g'ri e, yo'l deyishadi nimaga salafiylik haqida eng ko'pi man gapirdim shekilli lekin shu bilan birga salafiylarni birodarimiz deyman musulmonlar ular kofir demaymiz lekin o'sha salafiylarimiz meni allaqachon kofirga chiqarib o'lishdi murtad mushrik uyog'ini qo'yaverasiz ho'p qaysi ishlarda to'g'ri qaysi ishlarda to'g'ri birorta man moturidiyman ashariyman degan hanafiy mazhabiga ergashyapman degan odamni o'shalar salafiyman deganlarni montaj qilganini ko'rdingizmi ko'rmaysiz ko'rmaysiz ham chunki axloq bu tomonda o'zi aslida ammo ular tomonda o'sha trol bo'lib olib faqat musulmonlarni hozir shukurullo odamlarni masxara qilib yurishibdi bu ummatni ichida eng mahbub bo'lgan imomlardan odamlar u odamni davatini eshitib dinga bo'lgan muhabbati oshib talaba ilm bo'lib qori bo'layotgan ming minglagan odamlar bor o'shani oilasi parokanda bo'lgan ishidan mahrum bo'lgan qayoqdagi bir nusxa montaj shantaj qilib yuribdi atrofida salafiylar bittasi chiqib yozibdi kecha ko'rdim falon kitobni o'qimanglar nimaga moturidiylikka og'ush bor deb qo'yibdi nimaga buni o'qimanglar ruschasini o'qinglar deb qo'yibdi o'zi o'zi shu da'vatni qilayotgan o'zi begona xotinga qip yalang'och rasmingizni jo'nating degan odam bu tarqab ketgan hamma ko'rib turibdi uni messenjerlarda turibdi hamma ko'rib turibdi uni yana hattoki man o'sha o'sha odamni ovozini eshitdim o'sha ayolni ovozini aytyaptiki shayx muhammad sodiq muhammad yusuf aytgan yalang'och xotinga qarasa zino bo'lmaydi degan jo'nataver deb xat yozgan mana shu bola salafiy buni qayeri to'g'ri nimasi to'g'ri buni ha bu bilan birga kofir demayapman uni fosiq fosiq bu haromdan parhiz qilmaydigan darajadagi odamlar boturiddiyga til uzatgani uchun shunaqa bo'lib qolgan imom boturiddiy aziz insonlardan bu ummatni imomi unga til uzatib bo'lmaydi hurmat bilan muomala qilish kerak yuqorida aytdim man hadisini keltirdim ulamolarga qarshi gapirgan odamni avlodlaridan ahli ilm chiqmaydi salafga ergashish fikri o'zi asli to'g'ri biz hammamiz salafga ergashamiz chunki qur'on hadis bizga salafning fahmi bilan kelgan bu to'g'ri moturidiyga ergashgan salafga ergashyapti biz salafga ergashyapmiz moturidiyga ergashyapmiz salafiyman deyayotgan odamlar moturidiyga emas ibn taymiya rahimahullohga ergashyapti ibn taymiya salaf emas salaf emas shuning uchun ularning gaplari noto'g'ri ya'ni haligi e, mualliflik huquqini ololganu o'ziniki emas gap salafga ergashamiz biz salafiymiz deydi surishtirsangiz salafga emas yarim yo'lda qolib ketadi salafga biz ergashamiz moturiddiyni aqidasi borasida man shu kungacha maydonda turib gapiryapman hatto jonli qilamiz deyapman meni hozir taqibchim besh yuz ming bir millionga yaqin bo'lib qoldi kel shu maydonga kir odamlarni oldida manga moturidiylarning xatoligini isbotlab ber mana din samimiy bo'laylik man agar shuni haqligini isbotlay olmasam san aytgan yo'lga o'taman nimaga yo'q nimaga chiqib samimiy hech qanday e, haqoratlarsiz hech qanday e, g'oyrimadaniysiz gaplashsa bo'ladiyu meni jonli muloqotlarimni bu yerda ko'pchilik ko'rgan manga madaniy savol bergan odamga qayerda haqorat qilganman madaniy savolni ikki soat bahs qilsa ikki soat madaniy bahs qilaman madaniylikda ham pachag'ini chiqarib qo'yaman uni ishonavering man madaniy gaplasha olayman lekin haqorat qilsa yumshoq bo'lolmaymanda alhamdulillahi robbil alamin erkak bo'lib yaratgan yaratilganmiz u yumshoq bo'lish bizni tabiatimiza emas haqorat qilgan odamga unga javobini beramiz ya'ni munosib javobini beramiz nima qilishyapti o'zlarinikini o'chirib tashlab mana bu hammani haqorat qilyapti musulmonni haqorat qilsa bo'ladimi yo'q bo'lmaydi haqorat qilganni haqorat qilsa bo'ladi alloh taolo la jahra minal qanaqa I mean. edi oyat alloh taolo yomon gapni yoqtirmaydi yomon gapni oshkor bo'lishligini xohlamaydi la yuhibbulloh zulim deyapti lekin zulmga uchragan odam yomon gapga yomon gap bilan javob berishga şey haqqi bor undan oshirib yubormagan tarzda musulmonni haqorat qilish fisq to'g'ridan to'g'ri doğru haqorat qilish fisq lekin haqorat eshitgan odam javob bersa bo'ladi bu, bunga ko'p rivoyatlar javob berish ham fazilatli emas haqqi bor haqqi bor lekin fazilatli emas masalan javob bermaslik fazilat desa fazilatni sizga qo'ydim siz fazilatli bo'ling man javob beraman chunki haqqim bor so'ksa javob beraman urishsa urushaman bu haqqim bu abu bakr siddiq roziyallohu anhu qadr kechalarining birida ramazon oyida bir kishi bilan bahslashib turuvdilar payg'ambar alayhissalom chiqdilar u u haqorat qilayotgundi indamay turdilar javob beruvdi payg'ambar alayhissalom turib ketdilar shunda aytdilarki nimaga ki, turib ketdingiz siz unga uni haqorat qilayotganingizda e, sizni haqorat qilayotganida farishta unga javob berib turuvdi siz javob beruvdingiz farishta ketdi men ketdim farishta yo'q joyda turmayman dedilar shuni dalil qilishib mana deyishyapti ha fazilat qani javob bermasdan sabr qilib davom etsak lekin man o'zimni tajribamda o'shanaqa odamlarga javob berar ekanmiz ko'p odamlar haqiqatni ko'rishligiga sabab bo'lyapti kommentlarda shunaqangi bahslarda ilm boshqacharoq odamlarga ta'sir qilyapti bundan foydalanay mayli meni obro'yim shaxsim sha'nimga nisbatan kim nima desa deyaversin lekin odamlar bir haqiqatdan xabardor bo'lib qolishligi maqsadimiz haqorat qilish to'g'ri emas u musulmonni o'ldirish kufr deganlar haqorat qilish fisq lekin javob u boshqa narsa